Bu bola uylanyapti, shunga endi краска там nima bo'lsa ishlatamiz. Краска. Uylanyapti bu. O'zi umrida bir marta uylanadi. Xudo xohlasa. Kerak. San menga ishondida o'shanga. Ishonmagan bo'lsa. Ha. Bechora uylanguncha sochlari yoqishib ketibdi. O'zi yosh o'tgandan keyin qiz topish ham qiyin bo'lib qoladi. Так что qalami свежий qizlik paytida. Paytida uylanib olinglar. Так, да. Anaqalarni ham olasan, ha? Ha? Ol. Ol, bilarkansan, ol o'zing. Man, man, man. Ol, ol. Jim Ol. o'tiraman, bo'pti. Ol bilgin. Ko'rinyaptimi? Yorib yuborsan. Ko'rinyaptimi? Ko'rinmayapti. Xullas, uylanishga tayyor. Bugun buni Meri Mes deyapti. Albatta. Unashtiruv deydimi? Unashtiruv. Uzuk taqadigan. Xullas, to'yi, Baxtlimiz? To'ying qachon? Javob beradi. Iloyim kelin bola bilan baxtli bo'lib, bugungi Meri Melarni yaxshi o'tkazib olib, Xudo xohlasa tez orada to'yga borib xizmat qilishlar Amin. nasib qilsin. Amin. Alloh. Qani, qani, qudalar ikkita osh.